She'ring ati yurtboshim, ko'z ochib yumguncha vaqt o'tadi. Vaqt orasida hollar va taxt o'tadi. Zamondan nolima, zamon o'z joyida turibdi. Hokim ishini haq qilmasdan pastal yopib turibdi. El uchun, yurt uchun yurtboshim haq va baxt uchun kecha-yu kunduz uyqu kelmay o'ylab sanab yulduzlar. Harakatda shu Shavkatjon degan Alloh qo'llagan yurtboshim. Hokim va fozillar nega kelmaydi? Xalq yoniga kelmaydi. Obod bo'lsa yangi ishchi o'rin bo'lsa shu uchun. Ekinlar uchun chiqarsa suv, ekin, daraxtlar, gullar, yoshlar o'ynab kular. Bir o'zi yurtboshim ming kuyda qaror chiqarmoqda kunlar bilan. Yoniga kirmasa hokimlar, erkak ayol xotinlar oylab olishni biladi, qilishni ham bilsinlar. Agar bu davlatda xalq bo'lmasa, ko'chalar u uylar, o'g'illar bobolarni quvontirib aytib so'zlaymiz. Bir gap. Qachongacha o'zbek xalqi o'zga davlatlarda bo'ladilar, ma'lum